Qadrdonlar, ehtiyot qiziqqanlarga 06 ga Gelik ko'rinishdagi faralarni sotib o'tganmiz. Tuning qilib, bir chiroyli qilib yurmoqchi bo'lsani, bu juda ochib beradi va salonga Ozarbayjon trenddagi pedalchilardan sotib o'tganmiz. Родной запчасть lar bizdan bularni xarid qilgani Farg'onadan akamiz. O'zlari Rossiyada ekanlar. Rossiyadan turib gaplashgandilar. Bir oycha oldin, uyga borishdan oldin sizga uchrab o'taman, shunaqa narsalarni olaman deb. Gap yo'q, shu reja bo'yicha hali Rossiyadan kelib uylarga bormasdan bizga kirib o'tib, shu narsalarni xarid qilib keldilar. Aka, yaxshilikka ishlating. Narxlar yaxshi bo'ldimi? Yo'q, hammasi yaxshi, чётко. Yashang, gap yo'q. Kelinglar. Hammasi Kelib turaverasiz. Sog' bo'ling. Akamiz bilan bir oldin gaplashganimizdagi reja bilan shundoq kelibdilar. Mana Rossiyadan kelib, mana hali uylarga ham kirmasdan bizga kelibdilar. Shunchalik nima xizmat bo'lsa kelaverasizlar. Mana Jiguliga o'zimiz yurgan mashinalarga чётко qilib ishinglarni bajarib beramiz. Sog' bo'ling, xizmatdamiz.